Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Men bugun sizlarga Smarodinali cheesecake tayyorlab ko'rsatib beraman. Cheesecake'imizga kerakli bo'ladigan masalliqlar ekranda ko'rsatilgan. Birinchi bo'lib, cheesecake'imizga pechenye qobig'i tayyorlab olamiz. Uning uchun biz pechenyelarimizni yaxshilab maydalab olamiz. Maydalangan pechenyemizga eritilgan saryog'imizni qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi qolipimizni yog'lab olamiz. Men 18 cm lik qolip ishlatdim. Endi tayyor bo'lgan pechenyelarimizni qolipimizga solib, yaxshilab ezib, qotirib chiqamiz. Endi kattaroq idishga qaymoqli pishlog'imizni solib, yumshatib olamiz. Shakarimizni ham solib, aralashtirishda davom ettiramiz. Qaymoqli pishlog'imiz bilan shakar yaxshilab aralashgandan keyin unga smetana solib, yana aralashtirishda davom ettiramiz. Mana masallig'imiz yaxshilab aralashib yumshab oldi. Endi mikser ishlatishni boshlasak ham bo'ladi. Qaymoqni solib, yana 5 minut aralashtirishda davom ettiramiz. Qorishmamizga tuxum solib, yana yaxshilab aralashtiramiz. Mana masalliqlarimizni yaxshilab aralashtirib tayyorlab oldik. Endi bunga limon suvi, vanilin va kraxmalni solib, yana aralashtiramiz. Mana qorishmamiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgan qorishmamizni qolipimizga quyib olamiz. Ustilarini tekislab chiqamiz. Smarodinalarni ustiga terib bezatib chiqamiz. Qolipimizning atrofini folgaga yaxshilab o'raymiz, suv kirmasligi uchun. Chuqur qolipimizga cheesecake'imizni qo'yib, qaynagan suv quyamiz.
Duxovkamizga qo'yib, birinchi 180 gradusda 45 minut pishiramiz. Keyin gradusini 130 gradusga qo'yib, yana 30 minut pishiramiz. Ustlari qizarib pishgandan keyin duxovkada 1 soat tindiramiz. Keyin uni olib 2 soat xolodilnikda muzlatamiz. Mana 12 kishilik cheesecakeimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha.